Bugun sizlar bilan Azizxon Play to'g'riroq, короче, Texnolet deb o'rganib qoldirganman obunachilar. Man eski kanalimni, короче, ana Ayt Xayris, ya'ni Muhammad Ali bilan video olamiz. Ha, ketdik. Tushuntirmaysanmi videoni mazmunini? Ha, короче, Wither shaytonni yo'q qilamiz. Bo'ldi. Ketdik qani. Men seni ko'ryapman. Ay, excuse me. Videoni. O, qotib qolding jon. O, sandiq bor ekan oldida. O! Uy! Obunachilar. Hop, hamma narsani tezlashtira olish kerak. Keta olmayapti narsa. Qotib yotibdi o'yin. Mod qo'shilganmi nima bo'ldi? Ukang aytgan. Siz ukang aytgan. Obunachilar, Azizbek, nimaligini bilasan? Nima? Qaysi? Hozir inventarni. Nimaligini bilasan? Endi urilmasanmi? Qani tashlab berchi menga. Dabdala ko'ring. Tashlarim yo'q qil. Inventarimga tushgan bo'lishi kerak. Yo'q, inventarimda yo'q. Loq qo'ying. Voy, yo'q, mana inventarim. San Tashlarim urdingda dag bo'lib yo'q qoldi. Dabdala qil. I. Aziz, ko'ping kutib yurasan, hamma narsani. Urmasdan qisib tursang nima qilardi? Ha, mana endi topdim desang. Ol manini. Nima bu? Yerda turib, Voy. To'xta, hali videoni yoqmadim. Nima bu tashlagan? To'xta, to'xta. Mana shu. Ha, nima bu? Mana manimcha mana ustiga qo'yasan, shuni. Hozir topdi. Endi tur. Nima qilay? Sakkiz qara, mana ustiga qo'yasan. Ustiga qo'ying. Kallani qo'yasan, hozir kalla tashladimi senga? Ha, qo'yaymi? Ha, sakraganingda bosib qo'y. I? Qoch, Voy. kuylaydi, qoch. Wither Storm. Voy, nima bu? Wither Storm bu, qoch. Bajarasini ko'rsatay obunachilarimga. Voy, obunachilar, ha, qulyapti mana. Qaranglar, ha, boshqa dunyoga qochib ketaman, boshqa dunyo. I, voy, qamalib qoldi. Olib ketdimi? Yo'q. Endi kuchayadi bu. Tezroq bo'lsa qochib qolmasak. Zo'raga qoch, kuylaydi hozir. Dunyoga yetib tashlaydi, berib bilasan? Bilaman. O'n. 65 ming blok bor. Kiyosam man oldimga. Ana, o'n. Aniga yoqmayapti lekin. Anya, опасный. Obunachilar вообще. Опасный. Ovoz nimadan chiqyapti desanglar, u Minecraftdan chiqyapti. Mani telefonimdan. Qara, qo'llamayaptimi sani? Yo'q. Qotib qoldi. Oldiga borib ko'ring. Ha, mana. Ha, plyus. Mana tur. Uy. Uy. E, borma endi. Tur, kiyma. Ur, ur. Tur, tur, urma, urma. Qoch, qoch, qoch. Uy. Qo'llarni yot, qoch. Oz kattalashadi, qoch. Uy. Qoch, qoch kattalashadi. Uy, otyapti narsa. Uy, kallasi bor. Uy. Qochish kerak. Olovli. Yeyapti bloklarni. Ha, bildim, bildim. Tezroq, tezroq. Qo'pyapti telefonim. Uy, 45 5 bo'lib ketdi. Manda yomon qotdi lekin. Uy, yomon qotib qolishini. Daha keyin oldim ya. Uy, qo'pladi, qoch. 65 ming blok yeb qo'ysa o'zi nimada qolamiz? Lekin anaqani yeyolmaydi-da, bedrockka. Balkim. Umuman qaranglar obunachi. Hey, hey, hey. Jim, jim, jim. Jim, jim, jim. Ot o'zingga ot. Qo'tyapti yomon shu. O'sha ko'taribdi. O, qaranglar, obunachilar ko'p. Yo'q, menga otdi. Mana qaranglar. Uy! Menga otdi. Qoch, qoch, qoch. Nima bu? Creeper portlashi uni. Obunachilar o'sha ko'taryapti. Turib beraman. Qaranglar obunachilar. Uy, men yomon. Ur, Jinni bu. Urgan ta'sir qilmas ekan, urgan. Qo'rqdi. Ha, qoch, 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 qoch. Jim, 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 jim. Jim, jim, jim. Jim. Jim, qoch aytqiz, qoch. Ha, qoch. Qoch, qoch, maslahatim qoch. Qarang, o'zi ko'tarib ketdi. Hop, qoch, qoch, qoch. Ot yotibdi. Sen qochgin bo'ldi. Qoch. Qoch, yotdi orqadan. Obunachilar, bu jinnimi bu? Qo'tgan yuzini. Qotdi o'sha yerda joyiga. Ot halam qoch, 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 ot. Shu daraxt orqasida bekinaylik. Uy. Lekin реально qotyapti lekin. Manda ham qotdi. Men gapingga javob bermadim. Telefonni ko'taradi nima bo'ldi. Uy, kelyapti. Rostdan. Ha, kelyapti. Uy. Ancha ko'tarib ketdi. Qancha blok kelgan ekan? Uy, kelyapti oldimga. Uy, qoch. U nima qilaman men hozir? Bilay. U qulyapti mana bu. Ong'ar bloklarni yeb tashladi. Bo'ldim, qulyapti obunachilar. Uy, Yo, yo, yo. Kitobni yerdagi. Qani, Havoda qani. turibdi bloklar. Ha, rostdan ha. Qani. Bismillah. Voy, voy, voy. Voy, voy. Voy, voy. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch, voy. Hazillashyaptimmi? Uy, oyog'i o'sib turibdi. Voy. Tinchgina qochaylik. He. Anaqa. Hey, bilet. Hozircha katta bo'lib, anaqa yarab olish kerak, to'g'ri? Ko'zini I? kamerada o'tirib shunday shunday. Qoch, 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 Aziz. Qoch. Voy. Qoch deb. Tez qoch. Voy, obunachilar. Yondirordi mani. Zerli brendlarimga qarab o'tirmayapti. Mana sehrini qaranglar. Obunachilar mana qotayotibdi telefonni. Let bu yeb to'ymas ekan u. Aziz, qoch maslahatim. Mana kallasi desa o'lib qolasan hozir. U kallasini tushirgan. Premyerga zo'r tushadi. Qayerga ketyapsan ahmoq? Virus oldiga qarab ketaverolmasan qotib. Sen вообще qotib qolding, shom. Sen urib bo'lmayapti. Ha, bo'ldi. Anaqani tashlab oldim narzamni. I assalomu. O, tezda sanga kelyapti-yu. Nimani ol? Voy, yo'q, yo'q, yo'q. Ani kallasini otib qoldi. Voy. Qani otayman seni? Voy. Narsalar zarba. I, ta'sir qilmayapti. Sizlarga bitta zo'r xabar aytmoqchiman, obunachilar, qaranglar. Men mard qilib qochaman, mardlik. Ya'ni qochdik. Yo'q, kiymayapti zarbalar. Bu qishloq topdim. Voy, bitta jonim. Men qochib ketdim. O'ldim. Yo'q. Nether portali ham oldida. 6 onni chiqardi Nether portali. O'ldirishga harakat qilmadim. To'xtab tur, men jonim bitta eng qizig'i. Men uyga yashinib turmasam bo'lmaydi. Uy, nimadir bo'ldi. Uy, o'ldirdim. Serios. Ha? O'ldi. Mana. Nayza bilan rosa ko'p zarba berib tashladim, o'ldi. Mana buni qochishini. O'ldi mana. Hop. Ya'ni titriltir, qani? Komandniy blokka kiritishdan olmadik, faqat futbolda o'ynadi. Tiriltirib olmaydi boshqa. Qani shu anaqa ham mod qo'shilgan. O, mana bu yerda golem bor, eng qizig'i bor-u. Voy. Yana tirildim. Voy. Qanaqa ovoz, mana. Ha, bo'ldi, o'chdi ovoz. Obunachilar, xullas bugungi videomiz shulardan iborat edi. Mana bugun biz Wizard Stormni o'ldirdik, yaxshi ketdi. Qancha? Teleport qilsa bo'yinda, kreativ qilsa, teleport qilsa, uy. Paxta chatdiga. Xullas mana obunachilar tashkilot oldim ki oldi. Xullas bugun videoda mana shu Wizard Stormni yo'q qildik. Mana ko'rganingiz, endi bu nohaq bo'ldi deb o'ylayman. Chunki mana qaranglar, Braniyalar вообще kuchli, hammasini. Ya nayzani qaranglar, mana shunaqa sehrli rosa ko'p marta zarba berib o'ldirdimda. Qochib tur. Xullas bugungi videomiz sizlardan iborat edi. Azizxon Player va meni kanalimga obuna bo'lib videoga like bosib qo'yinglar. Bugungi video sizlardan iborat edi. Xayr do'stlar. Xayr. Like bosib qo'yinglar bitta videoga borib. Давай. Xayr. Zo'r bo'ldi lekin. Go, xayr.